Akamizni opani oldiga qo'yamiz, opani ko'taramiz, keyin mana bu akani oldiga olib kelamiz. Mana aka. Ikkalanglar urushib qolganmisizlar, bor yo'qoling, yo'qol sen. Ertalabda asabni buzishdi. Uy, привет, Haji Koko, привет, men sizni ko'ryapman. Michael Jackson, привет, qalyapsan? Kim otadi-yo, shu брат-yo? Kim otadi-yo, shu брат-yo? Akalar qayda ekan, men ham o'tib yuboraylik. Привет lar, kelinglar. Yo, mahalla bilan kelishdi, qoch. Jon kerak bo'lsa. Voy, balo bormi deya chaqirib. Endi ko'raman. Kelaveringlar, birin-ketin yopaman. A few moments later. Nima dedim? Yopaman dedimmi? Yopaman. Shunaqa. Hamma lut chetda ekan. Hozir buni tashlab ketsam, ola qarg'a sayraydi. Otvoring, otvoring. Ye, брат, uzra, sizni ko'rmay qolibman. Ma'noli gaplardan hazillashdim, брат. Qoch, qoch, qoch. Hazil, zo'r gap aytdim. Hammasi o'tib ketadi. Faqat ich-ichimizdan o'tib ketarkanda. To'g'rimi?